Kimchidan mana shunaqa ovqat tayyorlab oldim, корейский. Ichiga ko'k piyoz bilan тунец soldim. Bo'ldi. Ozgina soya aralashtirdim. Kimchi jjigae emas bu, man sal quyuqroq qildim. Kimchi jjigaeda anaqa suyuqroq bo'ladi, suv ko'proq bo'ladi. Man специально mana shunaqa quyug'idan qildim. И guruch bilan grechka. Ertaga Umonni konserti. Dugonam bilan tushamiz konsertga. O'zi ham konsertga biletni 2 oy oldin oldim, 2,5 oy oldin oldim, olganmizmi bilmayman. Va nihoyat ertaga. Bir oy qoldi, 3 hafta qoldi, 2 hafta qoldi, 4 kun qoldi, 3 kun qoldi deb, уже ertaga. Konsertga tushganimizni TikTokka qo'ymayman-u, uni Instagramda istoriyaga qo'yib boraman. Kim Instagramda bo'lmasa, Instagramda Aurora Mukbang deb yozsanglar chiqadi. O'sha istoriyada qo'yaman ertaga konsertni. Shunaqa mazali chiqqan. Даже guruch emas, guruch yemaydiganlar bor bo'ladi-yu. Guruchni yoqtirmaydiganlar. Non bilan yesa ham zo'r ketadi. Dahshat. Achchiqqina.